Şaygı Ukrayna'daki uruşunu tezlaştırışke korsatma verdi. Rusya Mudofa Vaziri Sergey Shoygu Ukrayna'daki uruş tezligini oshirish uchun yangi vazifalarni belgilab berdi. Bu haqda Checheniston rahbari Ramzan Qodirov Mudofa vazirligi rahbari bilan bo'lib o'tgan uchrashuv yakunlari bo'yicha axborotda aytib o'tgan. Sergey Shoygu keyingi taktikalarni takomillashtirishni nazarda tutuvchi yangi vazifalarni belgilab oldi. Ko'rilgan chora-tadbirlar hujumkor manevrlar samaradorligini sezilarli darajada oshiradi. Bu esa urushni tez sur'atlar bilan o'tkazishga yordam beradi, dedi Qodirov. Bundan tashqari Shoygu Qodirovdan chechen jangchilariga Ukraina harbiylariga qarshi kurashga qo'shgan katta hissasi uchun samimiy minnatdorchilik so'zlarini yetkazishni so'ragan. Biz Ukrainada urush boshlangandan dastlabki kunlaridanoq Checheniston harbiy bo'linmalari Rossiya Mudofaa vazirligi tomonidan har tomonlama qo'llab-quvvatlanayotganini his qilyapmiz. İşançım kamil ki, bizning kelgusidagi hamkorligimiz oliy qo'mondon tomonidan qo'yilgan vazifalarni hal qilish samaradorligini sezilarli darajada oshiradi, dedi Checheniston rahbari.